Men jangariman, jangchiman. Menga jang beringlar. Odamlar qanday boyib ketyapti? Bu ishlar ham odam charchatdi. Oktagon ligaga chiqsammikan? Yo'da bo'lsa bor, kuch bo'lsa bor. Bitta jangga $10,000 olsam. Tez boyib ketayman. Shunday qilaman, shogirdlar nima qilyapti, ular ko'rmasin, bitta video tarqatib tashlab yuborsam. Ha, bular ishlayapti ekan, ungacha boqmayman. Oktagon liga, menga jang bering. Men jangga tayyorman. Bormi, zo'ri. Ye. U Oktagon liga deydimi? Bilmasam, bu devor bilan jang qilmaymi? Yo'q o'tarib, yo'q o'tarib. Ye. Hozir Oktagon ligada jangni ko'rsataman. Qaysi vaqtini? Qayerda bo'laymi? Ye, Sohib aka, hushdan ketib qoldi-ku. Ba'ziga yetlashimiz. Ertaga o'ziga keladi, boyka bilan jang qilgansan deb aytamiz. Eslamaydi baribir.